Bakay. Bu tunika fondi qara. 2024 yil. Mana shunaqa fasonimiz. Nech pulga bitayapti, xudo xolasa 1 kvadrati. Usta akalarimiz o'rlay kelganmiz. 10 yildan beri staji bor. Spesialist usta akalarimiz o'rlay kelganmiz. Mana shu ko'rib turgan obyektlarning 280 kvadratga bitgan. Narx qanday bo'lyapti? Dastavka xizmatlar qanday bo'lyapti? Usta akalarimiz qayerga borib xizmat ko'rsatadi? Mana shu videomizga batafsil ma'lumotni berib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, hamma ma'lumotlarni olamiz usta akalarimizdan. Bir dona like bo'lsangiz, kommentariyaga bizni qayerdan kuzatyapsiz, obязательно yozamiz, boshladik. Ko'rib turgan mana shu 3D tunika fonimiz, xudo xolasa, nech pulga bitganini 10 yillik staji bor akamizdan ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Akamiz mana shu 10 yildan beri staji bor. Usta akamiz mana shu kishi bo'ladilar. Aka, o'zingizni tanishtirib, obunachilar bilan salomlashib qo'ysangiz. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Ismim Orif bo'ladi. 10 yil stajim bor. Mana shu tunika fonga, to'g'rimi aka? Mana shu tunika fonimiz 280 kvadrat bo'lgan. Mana shu ko'rib turgan joylarning 280 kvadrat. 80 kvadrat. Bu o'rtasiga 3D rombikka o'xshatib fason bergan. Shunday fasonlari shunday ya'ni. Igirdilari palasada, to'g'rimi? Palasa. Palasa bo'ladi. Bega 2 xil rang aka. Shunday, shunday. 2 xil rang bo'lganda bega. Qanaqa rangdan bo'lyapti aka? Bu oq bo'lyapti hozir. O'rtasi shokoladni rang. Oq bilan shokoladni rang bo'lyapti, to'g'rimi? Shunday bo'lyapti. Aha. Aka, bunimizda hozir kvadrat qanchadan to'g'ri kelyapti? Buni aka kvadrati 120 mingdan boshlanadi, fasoniga qarabda dalshi. Fasoniga qarab, qalinligiga qarab, tunikani qalinligiga qarab, shunga qarab 120 mingdan boshlanib, yuqorisiga qarab ketadi. Qancha tunikalar qalinlashib bo'lsa, qimmatlashib qimmatlashib ketaveradi. Hozir bu yerda aka nechilik tunikadan urganmiz? 3.5lik tunikadan bo'lgan. 3.5lik, ha? 3.5lik tunikadan. Bunimiz hozir nech pulga bitdi mana shu 1 kvadrat? Bir kvadrati 120 mingga bitgan buni. 120 ming, ha? Hamma narsasi ichida. Har xil fasondan desam farqi yo'q. Har xil fasondan qilib beramiz, kataloglarimiz bor, katalog tayyorlab beramiz, qaysi yoqsa o'sha fasonni qilib beramiz. Usta akalarimizni nomerlari obязательно ekran pastiga bo'ladi. Batafsil ma'lumotni yanada o'zlaridan olishlaring mumkin. Aka, bu yog'imizdan tashqari yana uyimizni oldi betiga urilgan, to'g'rimi aka? Ha, uyda oldi, yoni hamma tomonlari bo'lgan. Yonlari ham bo'lgan, ha? Kichkina shu yerni ham bir ko'raylik. Endi qosh qismiga uryapmiz-da, to'g'rimi aka? Ha, bu qosh qismi bo'ladi. Bu qoshimiz oxirigacha bo'lgan, ha. Bu tomonlari ham bo'lgan. Uyimiz uglovoy joyga joylashgan ekan. Ko'rsalaring bo'ladi. Bundaysiga, bundaysiga joylashgan. Fasonga bitta ahamiyat beringlar. Juda chiroyli chiqqan. Ugullari ham juda вообще chiroyli ishlangan. Mana ko'rib o'zlaring baho bersalaring bo'ladi. Obязательно kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Xudo xolasa aka, ikkinchi obyektimiz ham bor, ha? Ha, ikkinchisi ham bor. Xudo xolasa uni ham borib ko'ramiz. Hozir ikkinchi obyektimizga boramiz. Aziz obunachilar, videoni o'tkazib yubormasalaring, xudo xolasa u obyektimizdan ko'rsatib o'tamiz. Aziz obunachilar, mana hozir bizlar ikkinchi obyektimizga yetib keldik. Xudo xolasa mana o'zlaring ko'rib guvoh bo'lishlaring mumkin. Xuddi boyagi birinchi obyektimizdek, fasonlari ham bir xil, ranglari ham bir xil tushgan. Aka, bu joyimizga kvadrat nech mingdan bo'ldi? Bu joyimizga 130 mingdan bo'ldi kvadrati. Nimaga aka, yaxshi, birinchi obyektimiz 120 ming edi-ku. Uni listda bunga qaraganda ozroq yuqoriroqda, buniki 4lik bo'ldi, uniki 3.5lik bo'lgani uchun. Ha, mana aziz obunachilar, qancha tunikasi qalin bo'lsa, shunga qarab narxlari oshaveradi. To'g'rimi aka? Shunday, shunday aka. Tushunarli. Ko'ringlar, mana вообще idealni chotki chiqqan. Mana bu palasamiz yaqa uskiroq bo'lgan ekan, bunga sherok kiygan, ha? Bunisi sherok kiygan, shunday bo'ldi. Girdiga qarasalaring, mana bu sherok kiygan. Bu yerda to'rtta svetilnigimiz tushadi, to'g'rimi aka? Shunday, shunday. Juda chiroyli ishlangan, zo'r, xullang, dard ko'rmasin, iloyim. Hozir mana bu tarafi uji bitaman deb qo'ygan ekan. Uy kam qolsa, xudo xolasa aka. Xudo xolasa 2 kunlarda bo'ladi, ertalab qolar. Aka, bu joyimiz obshi kvadrat qancha bo'lyapti? Obshi mana shu ayvonimiz 140 kvadrat bo'ldi. 140 kvadrat. Aka, sir bo'lmasa, necha kundan beri mana shu yerda ishlayapsizlar?
Bir haftalar bo'lib qoldi. Bir hafta. Bir hafta. Mana azobnashlar bir haftaga mana shuncha obyekt 140 kvadrat dedingiz-a? Ha, 140 kvadrat. 140 kvadratni mana usta akalarimiz o'zi chiroyli qilib topshiryaptilar. Xudo xolasa bugun tugatadilar. Kimga usta akalarimizni ishlari qiziq bo'lsa, mana pastga nomerlari bo'ladi, Telegram, WhatsApp hammasi ishlaydi. I batafsil ma'lumotni yanada akamizga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olishlaring mumkin. Akajon, kattakon rahmat. Bergan ma'lumot uchun xudo xolasa yana yangiliklar kutib qolamiz aka. Nasib bo'lsa inshaalloh. Bo'ladi. Do'stlar, video qilmasa bir dona like bo'lsamiz, mana shu kimga pul urdiraman degan qom qandoshlarimizga pastda podelitsiya tugmasi bor, obizatsiyani jo'natib qo'yamiz.